Faqat tashlaysizlar. Ikkita oq olganga bitta qora qo'shib olasizlar. Bizda mana 15 ming ro'mollar, narxlarini taklashibdi. 20 mingdan sharfli, mana hozir uni ham olishyapti, taklashibdi. Aha. 15 milligami? Mana opa. Kremoy qo'yganmiz. Ayni vaqtda do'konimizda holat. Kelaverasizlar. 15 mingdan ro'mollar, 20 mingdan sharflar, 150-170 mingdan qo'ylaylar. Juda ham zo'r narsalar. Bu dvoykalarimiz, mana qizlar. Bu весь magazin dvoyka. Mana. Dvoykalarimizni ko'rsanglar bo'ladi. Hamma narsa dvoyka bo'tdi. Kofta, yubka, dvoyka qo'yning, hamda 100 mingdan qo'yninglar bor edi, ko'rsatamiz. Mana. Ayni vaqtda dvoyka do'konimiz. Mana ovqat olgan ro'molimni. Ya do'konimizda bunaqa zo'r qo'yninglar, mana qaranglar. 250 sotilgan shunaqa asal ko'ylaklarimizni 190 mingdan qo'yib olganmiz ikkada. Shunaqa ayni vaqtda do'konimiz. Narxlar har xil asalim. Narxlar har xil. Noqoramolarimiz 15 mingdan. Bu yerda har xil qo'ylaklarimiz bor, chunki hamma qo'ynakga har xil skidka qildik. Hozir men bitta yangi qo'ynak chuvdik, hozir bularni ham reklama qilaman. Dahshat qo'ynaklar ulgurmayapmiz deb reklamaga mana bunaqa tipi qo'ynaklar tushdi. Rosa vibr ko'p, xullas kevrasli vibrimiz juda ham ko'p. Ayni vaqtda Dinoza brend do'konidagi ish faoliyatimiz. Mana qizlar mamlaqalarimiz ham bor. Bular 250 dan повторно keldi, qolmadi. Xo'p, ertalab reklama qilib bergan qo'ynagim mana.